Dünyadaki bugünkü globallaşma cereyanları, ekologiyadaki sezilerli uzgarışlar albatta har birimizden atrof muhitini, tabiiy boyliklar, su, yeşillik olami, atmosferani asrab avaylash ve ularga ongli munosabatda bo'lishni, aholi punktlarida tozalikka, sanitariya, ekologik me'yorlarga qat'iy rioya qilishni talab qilmoqda. Zero har bir narsaning o'lchovi bor. Shu o'lchov buzilsa, muvozanat ham izdan chiqadi. Shu bois ham mamlakatimizda ekologiyani asrash, mahallalarni ozoda saqlash, chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha keyingi yillarda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada muayyan natijalar ham qo'lga kiritilyapti, biroq bu yetarli emas. Shuning uchun ham prezidentimiz yig'ilishda ushbu masalaga alohida e'tibor qaratib xalqimizga murojaat qildi. Davlatimiz rahbari o'z so'zida azaliy an'ana va qadriyatlarimizning bugungi kun uchun qanchalik dolzarb ahamiyat kasb etishi hamda shu boradagi muhim vazifalarga alohida to'xtalib o'tdi. Kun tartibidagi ikkita masala ekologiya bilan chambarchas bog'liq. Viloyat, rayon, shahar hokimlari bugungi kun tartibidagi masalani havas bilan qilish kerak. Bunga imkoniyatlarimiz bor. Ekologiya masalalari odamlarga juda katta ijobiy yo salbiy ta'sir qiladi. Daraxtlarni ekish bo'yicha boshlagan ommaviy harakatlarimiz yashil makonni tizimli, tartibli, kimgadir ko'z-ko'z qilmasdan, kimgadir hisobot bermasdan millatimiz, davlatimiz, vatanimiz, xalqimiz, farzandlarimiz uchun bu kerak ekanini bir his qilib qilsak, men o'ylayman, mana shu qo'yilgan taraqqiyot strategiyasidagi bir yo'nalishni ham mukammal qilamiz. Hudud bir-biriga o'xshamaydi, o'sha hududni kelib chiqishiga qarab nimalarga e'tibor berishimiz kerakligini sizlar bilan muhokama qilishimiz kerak. Chiqindilar bilan ishlash tizimini takomillashtirish hamda hududlarda ekologik holatni yaxshilash yashil makom umummilliy loyihasini amalga oshirish bo'yicha joriy yildagi ustuvor vazifalarni batafsil shoshilmasdan takror aytaman, agar O'zbekistonda qog'ozda ekilgan daraxtlarni qilsak, hamma yer o'rmonzor bo'lib ketadi. Ming afsus, u narsa yo'q. Har yil yo'qotyapmiz, daraxtlarni ham yo'qotyapmiz. Hudud rahbarlari, zaldagi o'tirgan nuroniylarimiz, mahalla raislari, faollar va butun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchiman. Hammamiz yaxshi bilamizki, xalqimiz azal-azaldan tabiatni muqaddas deb bilgan. Tuproqni, suvni, havoni, ostonasini pok saqlashga intilgan xalqimizda bitta ibora bor. Bir daraxtni kessang, 10 ta ek degan. Bu tarbiyaviy ahamiyati ega. Har bir ekkan daraxtdan odamga albatta savobi bo'ladi. Oilada yangi farzand dunyoga kelsa, unga atab albatta nihol ekilgan. Afsuski, mana shu ezgu odatlarimiz deyarli yo'qolib ketyapti. Shuning uchun bugun men iltimos qilmoqchiman, mana shu o'tirgan nuroniylarimiz, mahalla raislarimiz hurmatli. Mana shuni bir o'zlari chiqishlar qilib, har bir rayonda ko'z-ko'z uchun emas, televizor uchun emas, amal uchun ana shu o'zligimizni anglab, bobolarimizni, momolarimizni shunday yaxshi urf-odatlarimizni qaytarish uchun odamlarimiz hatto eshigi va hovlisi atrofini tozalashdan, daraxt, gul, ko'chat ekib, saranjon, sarishta qilib qo'yishdan erinatgan bo'lib qoldilar. Nima uchun bu masalada ommaviy axborot vositalari orqali hamda mahallalarda bong urmayaptilar? O'zbekiston sharoitida shuni qilamiz deb hammaga o'rnak bo'lsa bo'ladi-ku hozirgi ekologik vaziyatni inobatga olib. Agar mana shu O'zbekistonda ekologiyani yaxshi qilamansa, har yili har bir xonadon 2tagina daraxt eksa, har bir tashkilot 5tagina daraxt eksa, qaysi tashkilot bo'lishdan qat'iy nazar. Oliygohmi, maktabmi, tibbiyotmi, katta-katta korxonalarmi? Mana shuni bir qonun tusga kirgizib, O'zbekiston tajribasi qilsak, deputatlarimiz muhokama qilsa, xalqimiz qo'llab-quvvatlaydi albatta. Qani mahalla faollari, nuroniylarimiz va jamoatchiligimiz endi yangi O'zbekistonda astonasiga qadam qo'ydik, mana yangi rejalar olyapmiz, marralar bilan tolyapmiz. Bu marralarni bajarishga hammamiz kirishimiz kerak. Bugun dunyo miqyosida texnika va texnologiya, sanoat yuqori darajada rivojlangan 21 asrda ekologiya bilan bog'liq muammolar birinchi darajali muammo sifatida kun tartibiga chiqayotganini bejiz emas. Avlodlarimiz bizdan keyin ham munosib tabiiy muhitda yashashlari uchun biz tabiatga mehr va e'tibor berishimiz, u bilan uyg'un bo'lib yashashimiz shart. Bu nima degani? Bu tabiatni toza, ozoda tutish, yer va suv resurslarini ekologik tizimni asrash, daraxt ekib, bog' yaratish degan.
Eng muhim masala aholining ekologik madaniyatini oshirish haqida jiddiy bosh qotirayotgan vaqt soat keldi. Bu siyosat bu ekologik masalalar. Ertaga sog'lig'imiz bilan bog'liq, xavfsizligimiz bilan bog'liq. Bu ham siyosat. Lekin bajaruvchilar joylardagi hokimlar, tashviqotchilarimiz, nuroniy va mahalla. Ko'chaga yoki istalgan joyga qarang, agar haqiqatni aytsak, hamma joyda odamlar tashlab ketgan chiqindilarni ko'ramiz. Biz ona yurtimizni muqaddas deymiz. Agar shu yurt, shu tuproq biz uchun muqaddas bo'lsa, nima uchun uni toza, ozoda saqlamaymiz? Axir muqaddas kitoblarimizda poklik iymondandir bekor aytilmagan-ku. Albatta bunday muammolarni faqat ma'muriy yo'l bilan hal etib bo'lmaydi. Bunga yosh avlod qalbida ona tabiatga mehr muhabbat, unga daxldorlik hissini tarbiyalash orqali erishish mumkin. Mahallada, ko'chalarda chiqindi tashlagan kishini ko'rganda bu ishingiz noto'g'ri bo'ldi degan muhitni shakllantirishimiz, odamlarimizni bunga o'rgatishimiz zarur, zarur, zarur. Bir so'z bilan aytganda, mamlakatimizda ekologik barqarorlikni mustahkamlash, atrof muhitni ko'z qorachig'ida asrab avaylash farzandlarimizga bezavol yetkazish bir tashkilotni ishi emas. Butun elimiz oyoqqa turishi kerak. Mana O'zbekistonda ham xabarlaring bor, 2-3 kun qumlar keldi tepadan. Bu ham bejizga emas, bu ham bizga bir Xudo taolo aytayapti, bandam ko'zlaringni ochib sal harakatlaringni qilinglar deyapti. Bu hammamizning ishimiz va insoniy burchimiz desak, bu adolatdan bo'ladi. Hammamizning ishimiz va insoniy burchimiz. Bu haqiqatni hech qachon esdan chiqarmasligimiz zarur. Tahlillarga ko'ra, dunyoning deyarli barcha mamlakatlarida qattiq maishi chiqindilar miqdori aholi jon boshiga har yili 1%ga ortib bormoqda. Mamlakatimizda so'nggi yillarda iqtisodiy o'sish, aholi turmush darajasining yaxshilanishi natijasida yillik hosil bo'ladigan maishi chiqindilar miqdori 7 million tonnaga yetdi. Bu bir yilda 2%ga oshayapti. Lekin ushbu chiqindilarni yig'ish, saralash, olib chiqish, qayta ishlash va utilizatsiya qilish mutlaqo qoniqarsiz ahvolda. Maishiy chiqindilarni qayta ishlash darajasi Andijonda 45% bo'lsa, Buxoroda 43% bo'lsa, Navoiy va Namanganda 36%ni tashkil etib, yaxshi natijalar ko'rsatmoqda. Endi ahvol aksincha bo'lgan. Qoraqalpog'istonda 10%gina, 10% qayta ishlash. A bu nima degan gap? Ekologiyani sizlar namuna bo'lishlaring kerak. Juda bo'lmasa shu sohada, Farg'onada, Qashqadaryoda 20% ko'rsatkich bilan qolgan hududlardan ancha orqada. Sababi ushbu hududlarda maishiy chiqindilarni yig'ish va qayta ishlash klasteri faoliyati hali tizimli yo'lga qo'yilmagan. Shuningdek, chiqindilarni olib chiqish qamrovi 90% yetgan bo'lsa-da, 781 ta mahallada 30 yildan buyon chiqindi olib chiqish masalasi hali hal etilmagan. Samarqandda 131 ta mahallada, Toshkent viloyatida 103 ta, Farg'onada 85 ta, Qashqadaryoda 80 ta. Bugungi kunda aholining maishiy chiqindilar bo'yicha debitor qarzdorligi 400 milliard so'mni tashkil etmoqda. Yana bir muhim masala, 24 ta qurilish chiqindi poligonlari tashkil qilish bo'yicha berilgan topshiriq ijrosi faqat Toshkent viloyatidan tashqari boshqa hududlarda yakuniga yetkazilmadi va ular maishiy chiqindilar poligonlari yoki yo'l, dala, daryo, kanal yoqalariga tashlab ketmoqda. Odamlar ko'ryapti, lekin hech kim bizda shu ekan deydi. Davlat yomon deymiz. Davlatni vakili o'sha yerda o'tirgan noinsofni bir marta mahallaga chaqirib yoki kengashga chaqirib, nima qilyapsizlar, bu odamlar norizo-ku, zilol suvlar-ku deb aytayotgan odam yo'q bizda. Misol uchun o'tgan yilim 4000 ta holatda qurilish chiqindilari noto'g'ri joyga tashlangan. Shu kabi mahalla, massiv va xiyobonlar hududlarida barg va daraxt shoxlari chiqindilarini yig'ishtirish masalasi bilan shug'ullanadigan mutasaddi yo'q. Bu masalani hamma bir-biriga tashlash bilan ovora bo'lib kelyapti. Tibbiy chiqindilarni saqlash, tashish bo'yicha yagona tizim mavjud emas. 3000 dan ziyod sog'liqni saqlash muassasalarida yiliga 75 ming tonna tibbiyot chiqindisi, shundan 25 ming tonna xavfli chiqindi hosil bo'lmoqda. Umuman respublika bo'yicha mavjud 137 ta chiqindi poligonning birontasi sanitariya va ekologiya talablariga mutlaqo javob bermaydi. Mana aholi sog'lom turmush deymiz, sog'lom zurriyot deymiz, tibbiyot deymiz.
Keyingi muhim masala, o'tgan yili noyabr oyida Yashil maqom umummilliy loyihasini boshlab 200 million tub daraxt ko'chatlarini ekishni reja qilib olgan edik. Kuz mavsumining dolzarb 40 kunligida 85 million dona daraxt ko'chatlari ekildi. Ko'plab hudud va tarmoq rahbarlari, mahallalar, aholi, fermer, dehqonlar, umuman keng jamoatchilik jonbozlik ko'rsatib katta ishlarni amalga oshirgan bo'lsa-da, ayrim hududlar ishlarida palapartishlik, suskashlikka yo'l qo'yilgan. Misol uchun Izboskan, Ulug'nor, Arnasoy, Paxtakor, Namangan, Uychi, Dehqonobod, Pastlarg'om, Oqoltin, Mirzobod, Payariq, Bo'stonliq, Chinos, Yangi hayot, Yunusobod tumanlari ishlari juda sus tashkil qilgan. Qo'lidan keladi-ku, bu investitsiya olib kelish emas-ku. Sargina o'zini qiynab, hisob-kitob qilib, odamlarni safarbar qilib, erta turib, kech yotish kerak edi. Shuni ham qilmagan. Shuning uchun Yunusobodni ishdan oldik. Qolgan hammasini qaysi ikki karra ko'proq daraxt ekib, haqiqiy tizim yaratsa ishda qoldiramiz. Bo'lmasa ishdan olaman. Bekorga havas bilan deganim emas. Buning uchun hech qanday bir katta innovatsion g'oyalar kerak emas. Temir intizom kerak. Vatanni sevish kerak. O'zingni munosabatingni xalqqa bildirishing kerak. Qo'ldan kelayotgan narsalar mana shu narsalar. Yig'ilishda shu boradagi dolzarb masalalar muhokama qilindi. Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hamda hududlar rahbarlariga chiqindi poligonlarini tartibga keltirish, resursini o'tab bo'lganlarni ko'mish bo'yicha topshiriq berildi. Bunday poligonlar tashkil etish va ularni yopishga oid qonun loyihasi ishlab chiqish muhimligi ta'kidlandi. Maishiy chiqindi to'plash qamrovini 95%ga, qayta ishlash hajmini 40%ga yetkazish vazifasi qo'yilar ekan, buning uchun imkoniyat ham yaratildi. Xususan, endi import qilinadigan texnika, butlovchi va ehtiyot qismlar bojxona bojidan 3 yil muddatga ozod etiladi. Saralash va qayta ishlash texnikalari xaridi uchun 5 yilgacha imtiyozli kreditlar ajratiladi va qayta moliyalashtirish stavkasidan oshgan qismi qoplab beriladi. Bu ishlar uchun xalqaro moliya institutlarining imtiyozli mablag'lari hisobidan 5 yil muddatga bosqichma-bosqich 500 milliard so'm kredit ajratiladi. Bu sohadagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash zarurligi aytildi. Qayta ishlash quvvati bor klasterlarga yer, mol-mulk va ijtimoiy soliq stavkasi 1% qilib belgilandi. Buning evaziga ular o'z hududidagi chiqindilarni qayta ishlash darajasini kamida 40%ga olib chiqish talabi qo'yildi. Tuman va shaharlarda davlat xususiy sheriklik asosida shunday korxonalar tashkil etish, hududlar uchun 500 ta maxsus transport olib kelish, ijtimoiy muassasalar va bozorlarga qo'shimcha konteynerlar o'rnatish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shuningdek, Toshkent shahrida maxsus trans korxonasi transformatsiya qilinib, uning negizida davlat xususiy sheriklik korxonasi tashkil etiladi. Xorijiy tajribadan kelib chiqib, maishiy chiqindilarga to'lov undirishning yangi tizimi yo'lga qo'yiladi. Organik qurilish va tibbiyot chiqindilarini utilizatsiya qilishning xavfsiz tizimini yaratish zarurligi qayd etildi. Bu sohani yil sayin takomillashtirib borish kerak, chunki yildan yilga muammolar paydo bo'ladi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Ma'lumki, 2021 yil noyabrda Yashil makon umummilliy loyihasi e'lon qilinib, 200 million tub daraxt ko'chat ekish rejalashtirilgan edi. Bunga muvofiq kuzda 85 million dona ko'chat o'tkazildi. Bu yil bahor mavsumida 125 million dona daraxt ko'chatlari ekish mo'ljallanmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi bir yillik tadbir emas. Uning doirasida kelgusi 5 yilda 1 milliard tub daraxt ko'chatini ekishni maqsad qilganmiz. Bu ishning natijasi har bir mahallada ko'rinish kerak. Bu ishni havas bilan qilish kerak, dedi davlatimiz rahbari. 1 martdan Yashil yillik umummilliy tadbiri boshlanishi e'lon qilindi. Har bir hududning iqlimiga mos, kam suv talab qiladigan ko'chatlarni tanlab, ularni yetishtirish uchun ko'chatxonalarni ko'paytirish zarurligi qayd etildi. O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasiga 10 million dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlari aholiga bepul tarqatish. Avtomobil yo'llari qo'mitasiga xalqaro va respublika ahamiyatidagi yo'llar chetida ihota daraxtzorlar barpo etish bo'yicha topshiriq berildi. Mutasaddi idoralarga barcha tuman va shaharlarni qamrab oladigan mobil ekopatrullar faoliyatini yo'lga qo'yish topshirildi. Yig'ilishda soha mutasaddilari va viloyat hokimlarining axboroti eshitildi. Yig'ilishda mamlakatimizda birinchi navbatda odamlar kayfiyatiga, xalqimizni farovonligiga ta'sir qiladigan bog'liq masalalar, bu tozalik, atrof muhitni muhofazasi, joylarda chiqindilar bilan bog'liq ishlarni tashkil qilish masalalari, yashil makon, daraxtlar ekilishi bilan bog'liq kompleks masalalar muhokama qilindi. Mamlakatimizda chiqindilar bilan bog'liq ishlarni yanada takomillashtirish, ushbu sohaga keng ko'lamda xususiy investorlarni davlat xususiy sheriklik mexanizmi orqali yangi loyihalarni amalga oshirish bo'yicha yangidan
tizim yaratılıyordu. Hududlarda çıkındılar bilen işler boyunca klasterler faaliyeti yolga koyuluyordu. Yığılış devamında devletimiz rahbarı tamamından mazkur sahanın tadbirkarlarımız için, klasterler faaliyeti için yine de kolay, barcha şart-sharoitlarni yaratıp biriş boyunca bu bank, kredit masalları, sağlık, başkanın to'lovlari, çıkındılarını kayta işler tizimini rahbarlandırış bilen bağlı, barcha masallarını kamra bo'lgan karar loyihasini kiritish topshirig'i berildi. Davlatimiz rahbar tomonidan chiqindilar bilan bog'liq xizmatlar ko'rsatishni qamrovini yilni oxiriga qadar 95% ga ko'tarish, chiqindilarni qayta ishlash darajasini 40% ga yetkazish hamda mazkur sohada xususiy sektorning ishtirokini 50% ga yetkazish bo'yicha bizning oldimizga aniq topshiriqlarni berdilar. Ve mana şu topşırıların icrası boyunca barcha imkaniyatlar, mexanizmlar, devlet tamamından kollab kuvvetlash çara tadbirleri hamasi belgilab berildi. Şu bilan birga yashil makon umummilli dasturunu bahorgi mavsumdan başlayıp yashil bir yıllık ilan qilinyapti. Demek mana şu yashil bir yıllık devamında biz yangi tajriba toplayımız. Mana şu davr mabayında biz har bir hududda o'zini tabii iqlim sharoitiga mos ko'chatlarni yetishtirish, ularni ekish, ularni sug'orish tizimini to'g'ri yo'lga qo'yish bo'yicha hamma chora-tadbirlarni amalga oshiramiz. Namangan viloyatining Namangan shahri, To'raqo'rg'on, Namangan va Mingbuloq tumanlari ham mana shu davlat xususiy sherikchilik asosida klasterlarga uzoq muddatli shartnoma asosida biriktirib berildi. Ya'ni davlat unitar korxonasi hisoblangan toza hudud korxonalaridagi texnikalar klasterlarga biriktirilib, davlat xususiy sherikchilik asosida faoliyatini boshladi. Bunda asosiy yutuq nimalardan iborat degan savolga birinchi navbatda mana shu chiqindi tashish texnikalarini davlat byudjeti hisobiga emas, xususiy sherik hisobiga ko'paytirish va buni hisobiga chiqindini yig'ib olish tizimini qamrovini kengaytirish masalasi birinchi navbatda qo'yildi. Bunda viloyatimizda 54% chiqindini yig'ish, qayta ishlash masalalari o'sha 20-yil holatiga bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda klasterga o'tkazilgan natijasida 90% ga yetkazildi. Viloyatimizdagi 12 ta chiqindilarni yig'ish poligonlarini optimizatsiya qilish maqsadida 6 tasi bekitildi va ularni rekultivatsiya, ya'ni ko'mib, ularda yashil hududlarni tashkil etilmoqda. Bugungi kunda qolgan 6 tasida mana shu namunali chiqindi poligonlari va chiqindini saralash, qayta ishlash uskunalarini o'rnatish masalalari hal etilmoqda. Bundan tashqari viloyatdagi mana shu chiqindi yig'ish konteynerlarini yangilash va har bir tashkilotda chiqindi qutilarini o'rnatish masalalari atroflicha o'rganib chiqilib, bugunda alohida dasturimiz mavjud va mana shu ishlarni jadallashtirish yuzasidan hurmatli prezidentimiz tomonidan alohida topshiriqlar berildi. 1-martdan boshlab yashil makon yilligi deb e'lon qilindi. Va mana shu yillik doirasida viloyatimizda 9 million tubdan ortiq har xil manzarali mevali ko'chatlarni ekish vazifasi belgilandi. Bundan tashqari viloyatda o'zlashtiriladigan adir hududlariga Cho'z, To'raqo'rg'on, Pop, Chortoq va Yangqo'rg'on tumanlarida ham mana shu mevali manzarali bog'larni yaratish bo'yicha dasturni tasdiq olganmiz. Bugungi selektor yig'ilishidagi vazifalar barcha shahar tuman hokimliklari birinchi navbatda, qolaversa har bir mahalladagi hokim yordamchilari tomonidan amalga oshiriladi va mana shu yakuni bo'yicha viloyatimizda mana 9 milliondan ortiq daraxt ekilishi ta'minlanadi. Bugungi yig'ilishda shu yo'nalish bo'yicha Samarqand tajribasini tashkil etish masalasi ham alohida ko'tarib chiqildi. Va mana shu Samarqandda azaldan Amur Temur bog'lari bo'lganligi, mana shu mashhur Amur Temur bog'larini butun dunyo lol qolganligi ham ta'kidlandi. Endi bugun bizda eng muhim masala aholining ekologik madaniyatini oshirish. Ona tabiatga mehr muhabbat uyg'otishimiz kerakligi, ma'lumman, eng muhim masalalardan biridir. Bugungi yig'ilishimizda daftarga kirgan ko'chat ekish bo'yicha tajribasi bor aholiga ko'chatxonalar tashkil etishga, zarur texnikalar xarid qilish uchun kasallik va zararkunandalarga chidamli, kam suv talab qiladigan mevali va manzarali daraxtlarning yetishtirish bo'yicha ham
yani shuningdek sifatli urug' nihollarini sotib olish bo'yicha ham subsidiyalar ajratib olinishi belgilab berildi. Chiqindi bilan shug'ullanadigan korxonalarga juda katta imtiyoz va yengilliklar berilganligi ham eng muhim masala bo'ldi desam to'g'ri bo'ladi. Joriy yilda import qilinadigan texnika, butlovchi, ehtiyot qismlarga bojxona bojidan 3 yil muddatga ozod etilishi, saralash va qayta ishlash texnikalarini xaridi uchun 5 yilgacha imtiyozli kreditlar ajratilishi va bu imtiyozli kreditlar qayta moliyalashtirish stavkasidan oshgan qismi qoplab berilishi, qayta ishlash quvvatlarini mavjud klasterlarga yer solig'i, mol-mulk solig'i, man ijtimoiy soliq stavkasining 1% qilib belgilanganligi, ma'lumotman, juda bir katta imkoniyat ham klaster korxonalarini tashkil etishga, chiqindini tozalash masalasida tubdan bir burilish yasalishi uchun katta bir imkoniyat yaratib berdi. Samarqand viloyatida davlat xususiy sherikchilik asosida barcha hududlar qamrab olinadi va davlat mana shu tizim, mana shu xususiy tizimga o'tkazilish bo'yicha biz barcha chora-tadbirlarni ko'ramiz. Samarqand viloyatida debitor qarzdorlik 34 milliard so'mni tashkil etadi va bu barcha debitor qarzdorlikni qisqartirish va shu orqali klasterlarning faoliyatini tiklab, aholimizda mana shu maishiy chiqindiga bo'lgan, qurilish chiqindisiga bo'lgan mana e'tirozlarini barchasini joy-joyga qo'yish bo'yicha hamma chora-tadbirlar ko'riladi. Bugungi yig'ilish tarixiy yig'ilish bo'ldi. Soha vakillariga ancha imkoniyatlar yaratildi. Yurtboshimiz 3-chi yildan beri yechilmagan muammolarni aniq qilib yechib berdilar. Davlat xususiy sherikchiligi bo'yicha bu ham juda katta imkoniyat tadbirkorlarga. Bunaqa imkoniyat tadbirkorga berilmagan. Masalan, uchun texnikani 7 yil, 8 yilga foizsiz birish tadbirkorga. Musaffo qilinmasi cheklangan jamiyatining rejalari Xitoy Respublikasidan 100 dona texnika olib kelish bu sanitar xizmatni sifatini oshiradi, aholiga xizmatni yaxshilaydi, aholiga yana ham xizmat 100% bo'ladi. 2022 yilda biz hozir chiqindilarni saralash zavodini o'rnatmoqchimiz To'raqo'rg'on poligonimizga. Oborudovaniyani chet eldan sotib olmadik. O'zimiz mahalliy ishlab chiqardik. Prezidentimiz yashil maqom yil dasturi bo'yicha mana tegishli topshiriq berdilar. Ya'ni yil davomida biz shaharda, xususan mana Mag'lon shahrida mart oyida mana qanday ekinlar ekamiz, aprel oyida, may va qolaversa qolgan oylarda qanday bir daraxtlar, umuman manzaralı daraxtlar, mevali daraxtlar qanday bir bizni rejalarimiz borki, biz buni amalga oshirishimiz kerak. Buni albatta keng jamoatchilik bilan borib tegishli rejalarni amalga oshiramiz va belgilab olamiz. Bundan tashqari eng asosiy vazifalar bo'ldi. Mana bevosita bizni Marg'ilon shahrimizni mana tajriba sifatida chiqindilarni olib chiqib ketish. Prezidentimiz tomonidan bevosita hokim yordamchilari biriktirib berilganligi bizga. Bular bilan birgalikda ham mahallabay, xonadonbay yurib har bir xonadonga ham manzarali daraxtlar ekish, ham mevali daraxtlarni ekish bo'yicha atrofini obodonlashtirish, tozalash ishlari bo'yicha ham ishlarni olib boramiz. Albatta qo'yilgan vazifalarni ijrosini ta'minlash uchun bizda hamma kuch mexanizmlarimiz bor, hamma sharoitni prezidentimiz yaratib berganlar, mablag'imizgacha bor. Albatta buni ijrosini to'liq ta'minlaymiz.